Assalomu alaykum, bugun ishob uz loyihasi va sizlar bilan Marzokir. Do'stlar, bu galgi videomizda ko'pchilikning talab va takliflariga binoan AliExpress.com saytidan sotib olish mumkin bo'lgan sifatli hamda nisbatan hamyonbop bo'lgan video proyektor. Vanbo X1 proyektor bilan tanishib olamiz. Ushbu video proyektorni biz o'zimiz tanlab AliExpress.com saytidagi narxlarini ko'rib va sotib olish mumkin bo'lgan arzon narxda sotib olish mumkin bo'lgan sifatli video proyektor deb mana shuni tanladik hamda sizlarga ushbu proyektor haqida ma'lumotlarni beramiz hamda yorug' xonada qanchalik ko'rsatishi, qorong'i xonada qanchalik ko'rsatishi va videolarni sifatini qanday darajada ko'rsatish mumkinligini birgalikda tekshirib ko'ramiz. Aytgancha ovoz sifatini ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, mana shunday upakovkada yetib kelgan Vanbo brendi. Ushbu Vanbo video proyektori Xiaomi kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan. Lekin hech qayerda Xiaomi degan brend yoki logotipni ko'rmaymiz. Nima uchunligini hozircha bilmadik. Demak, komplektida qo'llanmasi, video proyektorimiz, boshqaruv pulti, yoqish uchun elektr bo'lish uchun maxsus kabel hamda HDMI kabel. Mana bunday audio video kabel ham bor ekan. Proyektorimizni kattaligiga keladigan bo'lsak, o'rtacha kattalikda. Juda katta ham emas, juda kichkina ham emas. Mana rangini ko'rib turibsiz, oppoq, chiroyli dizaynda ishlangan. Mana bu yerda, mana ko'rishingiz mumkin, Vanbo deb yozilgan brendi bor. Yuqori tarafini ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda knopkalar joylashgan, yuqoriga, pastga hamda ovozni ko'tarib tushiradigan knopkalar joylashgan. Yon tarafida kolonkasi joylashgan. Bu tarafida mana bu yerda ko'rinayotgan bo'lsa, anti-dust filter deb yozilibdi. Demak, bu yerda hozir mana bu qog'ozni olib tashlaydigan bo'lsak, changga qarshi filter joylashgan deb yozilgan. Ushbu filterimiz nima uchun kerak? Mana bu yerda shurflar bor ekan. Shurfini bo'shatib olsak, ko'ramiz. Ushbu proyektorni ichiga chang kirmasligi uchun mana shu yerda filtr joylashgan. Chunki buni kuler bo'ladi. Ushbu proyektorni doimiy sovutib turish kerak bo'ladi. Orqa tarafini ko'rsak, HDMI kabel, USB port, naushnik uchun audio jack, mana bu esa video, audio video uchun qoldirilgan maxsus port hamda o'chirib yoqiladigan knopkasi. Mana bu yerda esa kabelimizni ulash uchun maxsus porti joylashgan. Past qismida maxsus oyoqchalari, ushbu oyoqchalar yordamida birorta yuzaga o'rnatsak, mana sirpanib ketmasdan yaxshi holatda o'rnaydi hamda tripodga ulash uchun maxsus mana bu yerda teshik qoldirilgan. Vanbo Portable Projector X1. Yuqori qismidagi mana bu muruvvatlar yordamida biz proyektorimizni sifatini, uzoq yaqinligini hammasini sozlab olishimiz mumkin. Demak, ushbu proyektorimizni o'rnatamiz hamda qorong'ida va yorug'da qanday ko'rsatishini birgalikda tekshirib ko'ramiz. Undan avval proyektorimiz qanchalik masofaga qo'ysak, qanchalik kattalikda ko'rsatish mumkinligini ko'rsatib beramiz. Demak, mana eng katta ko'rsatish ekran hajmi 240 sm-ga 137 sm. Ya'ni salkam 2,5 metrga 1,5 metr kattalikda ko'rsatadi. Buning uchun 320 sm 3 metr 20 sm uzoqlikka joylashtirishimiz kerak. Devordan 3 metr 20 sm uzoqlikka joylatsak, eng katta hajmda mana shu hajmni ko'rsatadi. Qolgan hajmlari 1 metrga o'rnatsak 66 ga 38, 1,5 metrga o'rnatsak 107 ga 60, 2 metrga o'rnatsak 144 ga 80, 250, ya'ni 2,5 metrga o'rnatsak 187 ga 106, 3 metrga o'rnatsak 225 ga 127 kattalikda ko'rsatadi. Proyektorimizni tripodga o'rnatamiz. Mahkamlab o'rnatdik. Proyektorimiz bilan devorgacha bo'lgan masofa taxminan 2,5 metrni tashkil qiladi. Endi proyektorimizni yoqamiz.
Проекторымыз толық 220 вольтта ішілер екен. Мана проекторымызды жоқтык, көрішіңіз мүмкін, қанчалық қаттылықта екенлігіне. Мана яхшырақ көрініш үшін өзім проектор алдыға барып, бой беріп көрсетмекте. Бұл яна хам 2,5 метр масафада мана шундай көрсетмекте. Біраз авал көрсетіп өттім, нече метр масафа орнатылса, қанчалық қаттылықты көрсетуші мүмкінлігіне. Agar 3 metr 20 santimetrgacha qo'ysak, mana shu devorga to'la bo'lib bevolol tushib joylasha oladi. Bu yorug'xonada ko'rsatish edi. Hozir chiroqni o'chiramiz hamda qorong'uda qanday ko'rsatishini ham ko'rib olasiz. Mana qorong'u xonada qanchalik ko'rsatishi. Demak, proyektorimizni o'zimizga moslab mana ekran monitorini qiyshaytirib olishimiz mumkin hamda sifatini yaxshiroq yoki xiroroq qilib sozlab olishimiz mumkin. Aytib o'tganimdek, proyektorimiz uzoqroq o'rnatilganda yoki yaqinroq o'rnatilganda mana shu murovat yordamida to'g'rilab olinadi. Endi menyular bilan tanishadigan bo'lsak, birinchisi galereya, ikkinchisi HDMI kabel yordamida ulangan monitorni ko'rsatadi, ya'ni kompyuter va shunga o'xshagan qurilmalarni ulashimiz mumkin. Keyingisida mana audio video kabel yordamida DVD yoki qandaydir playerlarni ulab olishimiz mumkin. Keyingisi telefonimiz ekranini ushbu proyektorda bemalol ko'rsata oladi. Keling, birinchi mana shu funksiyadan boshlaymiz. Birinchi navbatda proyektorimizdan mana shu bo'limga kiramiz. Chiroqni o'chiradigan bo'lsak yaxshiroq ko'rinadi. Demak, iOS, Android hamda iOSga kabel yordamida ham ulash mumkin ekan. Xo'sh, Androidga ulash uchun telefonimizni yuqori menyu baridan mana translyatsiya menyusini tanlaymiz. Wi-Fi ni yoqishni so'ramoqda. Wi-Fi ni yoqdik hamda mana ko'rishingiz mumkin OneBo X1 ni topdi. Va mana shu OneBo X1 ga bosamiz. Telefonimiz Redmi Note 8 Pro. Va mana ko'rishingiz mumkin telefonimiz ekranini proyektorimizda ko'rsatmoqda. Bu yerdan biz xohlasak YouTube ko'rishimiz mumkin. Karantin vaqtida onlayn formatda suratga olingan darslaringizni barcha maktab o'quvchilari uchun darslik sifatida foydalanishmoqchi bo'lishgan ekan. Telefonimizdagi birorta o'yinlarni o'ynashimiz mumkin. Masalan, mana bunday o'yinlarni ham o'ynasak bo'ladi. O'yin o'ynashda biroz qotish sezilyapti. Biroz qotib ishlamoqda. Endi proyektorimizdagi mana bu media playerga kirib ko'ramiz. Bu yerda ko'rishingiz mumkin foto, music, movie hamda settings bo'limlari bor. Bu yerda albatta biz proyektorimizga flash xotira yordamida biror bir faylni yuklasak, mana shu bo'limdan bemalol ko'rishimiz mumkin. Demak, sozlamalarni ko'ramiz. Ushbu sozlamalar yordamida o'zimizga kerakli nastroykalarni sozlab olsak bo'ladi. Ko'ryapsiz, xuddi televizorga o'xshab sozlamalari joylashgan ekan nastroyka ichida. Keling, endi HDMI kabel yordamida kompyuterimizga ulab, YouTube'da sifatli videolarni ko'ramiz. Noutbukimizga uladik hamda HDMI bo'limiga kiramiz. Mana kirganimizda o'zi avtomatik ravishda noutbukimiz ekranini ushbu monitorimiz ekranida ko'rsatmoqda. Con la ultima macerata
20 per Gianfico, Haifa, la moneta, la Javier Mascherano. Il prossimo, però chi lascia prossimo? Mbappé. Picca Messi, adesso là, viene per Messi, sacca qua. Ой, кто там плачет? Приветик, сладкий. Где твои взрослые? Эй, кто оставил? Что? Серьезно? Неплохо. Вы можете нам пригодиться. Давайте по порядку. Меня зовут Рай. Между нашими землями с незапамятных времен идет война. Людям никак не прийти к согласию. Mana do'stlar, ushbu OneBo X1 proyektor bilan tanish bo'ldik. O'zingiz ko'rdingiz, qorong'uda qanchalik ko'rsata oladi, yorug' xonada qanchalik ko'rsata oladi, farqini ham ko'rdingiz. Baho berish o'zingizdan. Men o'zimni xulosam keladigan bo'lsak, juda yaxshi ko'rsatmoqda. Narxiga yarasha juda zo'r. Qorong'u xonada ko'rsatishi ideal, juda ham zo'r. Haqiqiy televizordan umuman farqi yo'q ekan. Qorong'u xonada ko'rsatishi, endi yorug' xonada ko'rsatishini ham o'zingiz ko'rdingiz. Bundan qimmatlari, bundan ham yaxshiroq ko'rsatishi mumkin, lekin bu narxga 100 dollar atrofida sotib olingan proyektor narxiga yarasha yorug' xonada ham ko'rsatishi juda ham yaxshi. Endi narxiga keladigan bo'lsak, biz aliexpress.com saytidan 93 dollar atrofida sotib olgan edik. Hamda Umex kuryerlik kompaniyasi orqali Rossiya orqali 14 dollar dostavka to'lab O'zbekistonga olib keltirdik. Jami 107 dollar, 108 dollar atrofida qo'limizga yetib keldi. Hozirgi vaqtda narxi biroz ko'tarilib ketibdi. Hozir kirib qarasak ham 105-110 dollar atrofida aliexpress.com saytida sotilmoqda. Buning sababini bilmadik, lekin YouTube'dan qidirsak, ma'lumotlar izlaganimizda ko'rdik, hamma ushbu OneBo X1 ni 100 dollarlik proyektor deb video qilib ko'rsatganini guvohi bo'ldik. Demak, hozircha bizdagi ma'lumotlar shu. E'tiboringiz uchun rahmat. Video yoqqan bo'lsa like bosing. Fikr va takliflaringizni video kommentariyasida yozib qoldiring. Biz albatta ularni o'qib javob beramiz. Ushbu video proyektor sizga yoqqan bo'lsa, video opisaniyasida manzilini qoldiraman. Kirib bemalol buyurtma bersangiz bo'ladi. Agar buyurtma berishni bilmasangiz, bizga aloqaga chiqing. Biz siz uchun buyurtma qilib beramiz. Hozircha buyurtma qilib berish xizmati 10% ga xizmat qilib, buyurtma qilib berayapmiz. Keyingi videolarda uchrashguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kanalimizda qolishda davom etinglar.